Uchinchi garaj servis bilan уже. Servis bu tuzatishadi Wow. mashinani. Siz Bu Defender'ingizmi bu? 007'miz. 007. Wow. A kim James Bond. kim tuning qilgan bunaqa? Defender это bularniki, mana, keling. Bu original, man uni tuning qilmaganman. Bu o'zi O'sha James Bond yurgan James Bond. mashina. Mana, Defender 007. Wow. Просто Просто bu mashinalar yo'q. Bu, adashmasam, shu yerdagi Dubay lokallarni eng yoqtirgan mashinasi Defender, haqiqatdan ham внедорожник. Ularda обычный Defender, bizda 007. 007 niki. Wow. Bosing knopkani. Ovozlari ham qilingan mana. Meridian surround. Bunichi, haydaysizmi? Иногда бывает. O'zi Defenderda unaqa brisk ovoz yo'q-da bularni. Ferrariga o'xshash ovoz bo'lyapti. Voy, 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 popkornlari ham bor ekan. Do'stlar, men bugun uxlolmayman kechqurun, точно. Men xafaman. Yaxshi ma'noda o'zimga. Voy.